29 bin yürüyen 2019 Nexia 3 çolların koyduğumuz avtomat koşunca çolda kurmayalımız hava sıramını tutuldu kamı 5 bin ya tur yarım 5 bin atrofta giriş olas JK 2 svet kança prabeg eke? 39 bin yürüyen eke moşun kraskası var mı yok? 7 yarım bin 19-11 bin yürüyen eke poni navarotla kılıngan oldular ablisovkala takılıgan eke bana pasvetke kılıngan 3000 turmin birse variantki kelisi bo'ladi. Nexia 3 ni 2020 Cobalt avtomat pozitsiya. 2000 ga narsaga bo'lsa 1 oygacha bor. Mamlaka yangicha ablisovkalar taqilgan ekan. Bu ham chiroyli ko'rinadi Cobalt avtomobillari uchun. 4-chi pozitsiya avtomat, 4-chi pakalini propan gazi bilan. General afallarining farqi yo'q. Kelishaveramiz. Barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Lazbek va mana avgust oyi ham yakunlari bormoqda do'stlar. Barchangizni kirib kelayotgan mustaqillik ayyomi bilan tabriklagan holda bugungi videorolikimizni Samarqand mashina bozori davom ettiramiz. Videorolik nima uchun uzun bo'lyapti degan savollar bo'lsa, hozirgi vaqtda bilasizlar, narxlar tushishi kutilyapti. Ya'ni bu narsa aniq emas, lekin ko'pchilik matbuotlarda bu narsa haqida gapirib o'tildi. Shuning uchun avtomobillar avtomobil bozorida juda ham ko'p. Albatta, biz sizlar so'ragan avtomobillarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Video ostida albatta like qoldiring, narxlar tushishi yoki tushmasligi haqida o'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Albatta, siz bilan Lazbek bo'ldi. Biz videorolikimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. 18 mi bu? Avtomat maka bu 2018 oq rangdagi avtomat pozitsiya ekan. Cobalt avtomobillar ko'rsatamiz. Avtomobilda gaz qo'yilgan, propan 4-chi pokoleniyali avtomat pozitsiya. Probegi 61 000. Kraska pitno. Kriloda pitno bor. Eshigida. Kriloga o'tmagan ha? Xo'p, avtomobil balon qismlari yaxshi tasdiqlanda 4-chi pozitsiya bo'lganligi uchun zavodskoy quymalik diskalari bor. Xo'p, salon ichlarini ko'ramiz. Sirada to'xtabegi 61900 ichlari, chuqurlari avtomat pozitsiyada magnitofon radnoy, qolgan hamma narsasi radnoy turibdi. Orqasini qanday ochamiz aka? Kalitdami yo? Kalitdan. Balon qismi bo'ladi. Bunni ochildi. Ichkasi. Narxi nech bo'lar aka buni? 9.5 ming so'rayapsiz. Narx pulga variantga nech pul bersa beramiz aka variantga? Sizdan qancha beradi o'sha? Bu 4000 bersa beramizmi? Ha, beramiz. Propan mana. Bu yoqda. Telefon raqamingiz? 91 91'lik 540 71 65 71 65 Samarqand shahar Bemalol telefon qilib variantga narxiga gaplashsa bo'ladi. Salomat bo'lamiz aka. Cobalt variantga so'raganlar bor edi. Mana bemalol 4000 pul bor odamga variantga shuni berib yuboramiz deyapti. Agar narx pul bo'lsa yana gaplashib kelishsa bo'ladi narxini bemalol. Buni yili necha dediz? Yili 19. 2019. 2018. 2018 oxirida. Oxirida. ABS'lik ikinci pozitsiya. İkinci pozitsiya 11 bin yurgan. Benzin. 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 Gaz ko'rmagan ha? Yo, gaz qo'yilmagan. O, balonlar yaxshi, quymali zavodskoy diskasi kalpaklik. 7700. Xo'p. Bismillahirrahmanirrahim. 11700 ko'rsatyapti. Poliklar qilingan. Mana ular peshlardan. Nargi tomon eshik kraska. Nargi tomon eshik kraskasi bor ekan. Orqasini ochmadimi? Yo, bismilloh. Xo'p, narxi. Narxi 7700 deyapmiz, kami bu, kelishamiz. Bozor aytdimi narx? Bozor 72 qilyapti. 72 qilyapti? 74 oxirida deydi. 74 mi? Telefon raqam. 97 lik. 723 16 12. 3000 ni narx qilib qolganini variantga? Qancha vaqtga? 6 oyga. Ha, gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi. Telefon raqamingiz bor, salomat bo'lasak. 2018 yıl Nexia 3 avtomobili olduğumuzda. Hop, avtomobil benzinde yürüptü de bu. Benzin. Gaz koyulmagan. Koyulmagan. Hop, kraska joyları. Yok.
Neçə kilometr yurdu probeg? 3571. 3500 yurdu hali. Ha, yurmagan ekan da, deyərli ha. Kraskası yox olmasa. Yox. Balonlar zavodskoy ha bu? Zavodskoy turibdi, heç nəsə tegilməgan maşın. Zavodskoy kalpak, zavodskoy diska, balon hamısı radnoy turibdi deyishapti. Xo'p, ichki ko'rinishidan faqat chiqo qilingan ekan mana. Bu ham nomiga qo'yilgan. Arzondan bunday o'rtacha. Xo'p, probegini buyoqdan ko'rsak bo'ladi. Mana bemalol 1590 dollar. Ishonch hosil qilish uchun video registrator qo'yilgan. Narxi necha pul so'rayapmiz endi buni? 8300. 8300. Bozor nima deyapti? Narx qullimi yo'qmi? Yo'q, hali endi. Hali endi bozor. Xo'p. Necha pulga bermoqchimiz aka buni? Savdolashamizda. Savdolashamiz 7,5 ming, 7800. Endi suhbatlashamiz. Suhbatlashsa bo'ladi. Telefon raqam? Telefon raqam 99lik. 99lik? 015. 015 8626. 8626. Mashina qayerniki aka bu? Jonboy. Jonboyniki? Variantga beramizmi yo'qmi? Yo'q, yo'q, variant. Yetmaganiga nasiyasi? Ha, bir 10-15 kun qaradi. 10-15 kun, bir oy maksimum. Maksimum. Bo'ldi, aka, salomat bo'lamiz. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, Cobalt avtomobili oq rangda ko'rsatamiz. 2018. 18-yil, savollik. 23 ming yurgan. Toza 23 ming yurgan. Metan gaz 4-chi pokoleniya. Xo'p, 23 ming yurgan. Yok, yok, tatlı zaten. Yeni netçiye gel. Tatlı zaten. Balonları yengeyken, lakin... 23 yıl geldi, bu takılan geldi, soru geldi. Evet, evet. Yaptı. Çıxol, polnik. Vermadizmi? Vermadizmi? 8800 bo'lsa necha pulga berasiz? 9 deyapman. 9 deyapman. Qarab sanasa beraman 8800. 8800 naq bo'lsa ketadi mashina. 8800 naq bo'lsa ketadi. Qayerniki mashina aka o'zi? Odariy loyishniki. Loyishnikimi? Telefon raqamingiz. 93lik. 93lik. 236. 236. 3176. 3176. Top toza aka mashina. Mashin toza. Xo'p. Orqasi ochib qo'yilgan mana metani 80 talik ha bu aka? 90 talik. Biz 90 talik zapaskalar tushmagan. Bir zapravkada qancha yuradi aka bu? Bitta zapravkada 260 yuradi. 260. 90 talik ikkinchi pokoleniya metan. Zapaskalar tushmagan, hech qayer almashmagan. Chexol qo'lik qo'yilgan olingan. Nexia 3 avtomatik qarovga barterim qilamiz aka. Nexia 3 avtomatik ha? Ha. Bo'ldi, tushunarli. Salomat bo'lasiz aka. 2017 ha yili. 2017 oq Nexia 3, yana bir Nexia 3. Xo'p, 4-chi pokoleniya propan ekan gazi, avtomobil avtomat pozitsiyadaligini ko'rmayapmiz. Qancha probeg bo'lgan aka bundan? 30 ming. Kraskalari? Pitno ham yo'q ha? Yo'q. Kraska pitnosi yo'q, zavodskoy 4-chi pozitsiya diskalar turibdi. Xo'p, balonlari ham o'rtacha sastanda. Xo'p, salonlarni qaraymiz. Ishlari qo'shimcha jihozlar o'rnatilmagan, radnoy jihoz. Xo'p, hammasi radnoy turibdi. Avtomat pozitsiyada mana bu yerda probegini ko'ramiz, 30600. Narxi necha pul so'rayapmiz aka? 8,5 ming. Kelishib beramiz. Varianti bormi aka buni? Variantga boshidan 3000 bersa beramizmi? 3000 kam. 4000 bo'lsa? Bo'lmasa kelishamiz. 4000 bo'lsa gaplashsa bo'ladi, ha? Propan 4-chi pokoleniya, zapaskalari ham bormi aka buni? Bor. Zapaskalari bor. Telefon raqam? 90lik. 227 5002. 5002 ga telefon qilasizlar. Narx pulga bo'lsa 8,5 mingdan tushib berasiz, variantga bo'lsa 4 ming dollardan boshlang'ichiga kelishsa bo'ladi. Salomat bo'lamiz aka. Yil necha yil aka buni? 15 izolenta rang Cobalt avtomobili oldimizda. Kraskasi bormi aka? Radnoy aka kraskasi. Qancha yurgan mashin? 83 ta yurgan. 83 ming yurgan, birinchi pozitsiya mana. 2. 2. 2. ABS-lari ko'rinmayapti-da, shunga aytaman, bunda Euro mi yo'q?
Euro değil. Ha, metan gazı bor ha? Hop. Kraska hiç xeyri bo'lmagan. Xubzoska kapaklı diska, balonlar yangilik turibdi hali. 2 euro bo'lgani uchun 2 ta oldi knopkalik, yon oynalar knopkalik. Xo'p, chixollari mana o'rtacha sizdagi chixollar qilingan. Narxi necha pul buni? 7200 deyapsiz-ku. 7200. Orqa bagaj qanday ochamiz buni? Ochiq. Ochiq mi bagaj? Pultda ochamizlar, ha? Bo'ldi, shunali. Bozor so'radimi, narxi yo'qmi aka? Bozor so'ragan yo'q, xolos kelyapti. Narx bo'lsa necha pulga ketadi? 90 talik ha bu? Necha pulga ketadi aka narx bo'lsa? 7'den 100 ötüp veriyoruz aga. 100? Ha, 6900. 6 yarının atrofu da? 800'e veriyoruz sakal yani. 6800? Telefon kısa gelişiyoruz. Variant keçi? Variant keçi. Kuramız. Gelişiyoruz. 3500'e. O gendi. Gelişiyoruz. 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 Telefon rakamı aydın? 90'lik. 944. 944. 77.80. 77.80. Salomat bo'larsak, bemalol mana telefon qilasizlar. Variantga kelishsalar, variantga, narxga bo'lsa, narxga ham. Narxi chiroyli bo'ladi, ha aka. Salomat bo'lasiz. 2016 Bordeaux Svet Nexia 3 Ravon emblemasida turibdi. Qancha probeg bo'lgan aka? Yo, bismillahir rohmanir rohim. Bu yerda 1000 tangas turibdi. Aka, probegi qancha buni? 53000. 53000 yurdi mashin. Mekanika ikinci payız ha bu? Aa. Oh, balonları. Çarım koyan. Çarım koyan. Diski uzun iki. Onu oynaklar. Kurayken rengi. Oh. Birinci payız iken de bu ha? 1 euro. 1 euro mu? 1 euro payız iken de bu. Şu kasa kışlığı var mı? Maşın bugün el kılamış şunu. Kaç probek dediniz? 53 bin. 53 bin. Kraskası. Biraz gaz toz zaten. Pitno. Pitno yamıyor. Hiç kaldı ha? Narxi necha pul so'rayapmiz? Orqa ochilmay qoldi lekin. Zajganni yoqsa kim ochadi buni? Bo'lgan ekan, qizilmoqchi, olmoqchi bo'lgan bola. Metan gazı bor mana. Zapaskalarda joyda. Joyda. Neç pul narxi aka buni? 7000 deyapman kelishtirib. 7. Bozor nima deyapti? Bozor 6.5 qilibdi. 6.5. Variantga beramizmi? Variantga ham kelishamiz. Narxga ham variantga ham kelishamiz. Telefon raqam. 91'lik 540-369. 3500'e beramiz variantga? Gap kelishga. Gap kelishsa, oldiga kelishsa gaplasha olamiz endi. Xo'p, oldimizda Cobalt avtomobil 2013 yilda ishlab chiqarilgan variantdi, oq rangda. Mana bunaqa yangicha blistovkalar taqilgan ekan, juda ham chiroyli ko'rinadi Cobalt avtomobillari uchun. Xo'p, avtomobilda 4-pokoleniya metan gaz, yo'q, propan turibdi ekan, metan deb o'ylabman. Xo'p, propan gaz turibdi, avtomobil avtomat pozitsiyada ekan. ABS-lik 4-pozitsiya avtomat. Xo'p, Cobalt. Kraskalari bormi aka buni? Kraska bagajda o'zida pitnosi bor. Bagajda faqat pitnosi bor, ha? Bu 4-pozitsiya avtomat, ha? 4-pozitsiya avtomat, 4-pokoleniya propan gaz bilan. Xo'p, avtomobil chixol polli qilingan ekan, to'liq. Ichlari ko'rib turibmiz. Zavodskoy rul. Probegi qancha dedingiz? 146. 146000. Bu yerda kraskasi yo'q, ha, aka? Xo'p, zavodskoy quymali 4-pozitsiyalar uchun diski. Xo'p, orqa ko'rinishlari. Neç pul? 7600 deyapti. 7600? Orqasi to'rtsa bo'ladi. Ichidan ham pul tur. Va ana. Kropkalar ham bor ekan.
Hop 7600 deyapsız. Boza nima deyapti? Rob çıktık. Hali endi da? Kelisha vuramizmi bo'lmasa? Naqqa kelishamiz faqat yo variantga ham kelishamizmi? Naq. Faqat naq pulga. Telefon raqamingiz? 97 916 42 42. Generalni beramizmi yo'qmi? Ha. Generalni afandlarning farqi yo'q. Kelisha vuramiz. Salomat bo'lasiz. 19 mi yeli aka bunu? Aa, 19. Kanka probek? 29. 29 mi yürgen 2019. Nexia 3. Avtomatıdan. Suregenler için. Mini avtomat pozisyonu yine Nexia 3'ünü kursat yapmış. Olduğunu ortamız. Hop, çikollarını kur yapmış. Avtomat. Hoşunca çikolda kurma yapmış. Hava sıralarını oturup da orkasını ortamız. Hop, kanka probek? 29.000. Kraska pitno? Yok, takta. Toz da hali. Toz. Hop. Benzin de. Benzin de. Gazı yok ha? Yok. Neç bin arka? 9.200 de yapız. 9.200? Ha. Siz ayet yapız. Ayet yapız. Aslında diskalı oynatılgın. Banla orta çizim sende deyse buladı. Bozor numa da yaptı. Suradı mı? Yok. Hali suramadı mı? Bekzat, ben bir aylar kireyim, gülü pazarda. Nah, bu sene hiç bilgi veriyoruz zaten. Geliştirip veriyoruz, 9, 9'dan salutu veriyoruz. Şunlarla. Telefon rakam? 90'lık. 90'lık. 503. 503. 93. 93. 83. 83 ve telefon klaslar. Takmitleri Samarkand'a biterdi mi? Ha? Ha, ha. Hamas biterdi mi? Biterdi, biterdi. Uzunuz namızda. Uzunuz namızda, şurada biterdi. Hop, telefon rakamı ettiniz. Varianti birer mi yok mu? Bolar, gelişim. Neç pul verirse boşuna? Yarım. Kamı 5000 ha? Kamı 5000. Tör yarım 5000 atrafta gelişim olasın. Aha. Buldu, salamat bulasak ha? Hop, Cobalt avtomobilleri katordan ham ko'rsatamiz. Ushbu Cobalt'imiz yili? 2018. 2018, ok Cobalt. Hop, bu benzinde de ha ki? İkinci pozisyon. İkinci pozisyon. Hop, kança probek bugün? 39.000. 39.000 yürüyen. Kondisyoner, abagrev, ABS, tuman. ABS'larını kurduk bana. Kondisyonerleri bor. İkinci pozisyon. Hop, diska balonları yaxşı sistemdeyken, kalpaklik diska bunaqa. Hop, yan oynakları. Uzun rengiden. İçleri. Probeği 39.900 kursattı. Değerli 40.000 kursattı. Bagaj seris knopka. Knopka koyduğun ama yağdı bagajda. O rüçakla koyduğun, polikla taşırken. Kobur'da akurat nisan sitemindeyken. Narkı ne çöpül bunu hakem? 9.000 soruya. Ha? 9.000 soruya. 9.000? Kraskası kan ne bunu? Kraska yok. Yok. Pitno yem yok ha? Yok. Pitno yem yok. Pitno kraskası yok. Narkı 9.000 soruyla yaptı. O variantı. Nahke asasın. Garanti kilişte bulmaydı mı? Altı ay geçe. Kilişte bulan ha? Ha. Bu telefon rakamınızı ayetin mi? 90'lik. 159. 77-17. Sağ olamaz buranın. 19, ikinci pozisyon. Kaç para bir yaka bu? 20.000. Halol yürüyen ha? Halol yürüyen ha. Neyden koyuyan? 4-3 pakalini. 4-3 pakalini. Kraskası tozda. Bu mekanika ikinci pozisyon. Kraskası tozda. Pitnoyam yok ha? Yok yok. Hop, zavatskoy kalpaklik diske turuptu. Balonları almışken. Yakşı. Ortaça sarsan dese buladı. Hop, içini kuramız. O. Bana çiroylu kılınken ikene. Bollik linyonim. Her uç. Çikol. Bitti rul koysa aşı daşır burayken ha. Aka bu neç bileyken arka buna? 8 yarım aki. 8 yarım ait yapsılar. Ha. Bozol mu da yaptı? Bozol harfın aki. Neç bileyken bir aramız? Aki. Ha? 8200 bir aramız. 8200. 19 yıl aki. 7200 aki Türkiye miydi? Gelişemiz aki. Kilişse buladı. Telefon rakam. 93'lik. 239. 49. 39. 39. Bu 90 talik mi? Ha. 90 talik ha?
Oxlayın da kimi təqib edəm. Varan generalniyam da anoyam bula qara afından bu. Samarqandga bitadimi dokumentlari? Bitta, hozirgi bitta Lyubochkaga bitadi. Buyurdi aka. Salomat bo'lamiz. 2020-yilda yangi Kobalt avtomobili. Xo'p, 11 000 km yurgan, zavodskoy diskalarda 4-chi pozitsiya. Xo'p, avtomobil ishlarini ko'ramiz, qo'shimcha jihozlarini ko'ramiz. Xo'p, polik chiqib qilingan ekan, avtomat pozitsiya 11800 ko'rsatyapti probegini. Oldini ochamiz. Orqasini shaydan ochamizmi? Bu yerdan knopkasi yo'qmi? Pult qayerda? Buni narxi necha pul aka? Narxi necha pul? Narxi. Bo'lishi 11 yarim. Bo'lishi mi u? Tushib bermaymizmi? Bu metana 4-chi paket. Bir oygacha narsiyasi bor. Narx pul bo'lsa kelishamiz yana narxini. Mashina qayerda ko'zi? Samarqand shahar. Telefon raqamingiz? Yo'q, 91lik. 213. 313 02 41 ga telefon qilasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa, naqd pulga nasiyasi 1 oygacha kutish sharti bor ekan. Atak naqd pulga bo'lsa, narxi yana kelishib beramiz, ha aka. Salomat bo'lasiz. 22-chi pozitsiya. Aha. Qancha bo'ldi probeg endi buni? 700 so'm. 700 bo'ldi. Gaz qo'yilmagan, hech nima qo'yilmagan, hammasi radno. Salondan chiqqan. Kalpaklari taqilmagan. 10 kun 10 yo 20 kun bo'ldi deysiz-a? Iyulda chiqqan ekan-da bo'lsa. Iyulda chiqqan mashin salondan. Xo'p, probegi 770 km. Menga ham bo'lgani yo'q hali. Necha pul so'rayapmiz narxini endi? 9000 kelib so'raymiz. 9000. Bozor nima deyapti? Bu 9000. Yo'q, yo'q. Bu 16. Kelib beraman. Nomerlar olingan, hammasi olingan, ha? Taqilgan yo'q hali lekin. Taqilgani yo'q. Ha. Mana taqilmagan. Xo'p, variantga beramizmi? Beramiz. Necha pul bersa beramiz? Boshdan 5000, 6000 bersin. 5000? 5000 bersa kelsa bo'ladi. Mashin qayerdan ko'zi? Shahar. Bulung'ur. Telefon raqam. 90lik. 90lik. 199. 199. 50-50. 50-50. Variantga Nexa 3 5000 dollar bersa boshlanishdan bu yog'ini 1000gacha kelsa bo'ladi. Salomat bo'lasiz. Abdunaf. Xo'p, 2013 oldimizda qaymoq rang Cobalt avtomobil turibdi. Xo'p, avtomobil ish ko'rinishi 1-chi pozitsiya, ABS-lari ko'rinmayapti. 4-chi pokoleniy metan gaz ko'rinyapti. Probegi qancha? 135. 135 ming yurdimi? Motorlari xarajati yo'qmi? Zo'r motor. Kraskachi aka? Kraskachi, ikkita petna joyi bor. Ikkita petna qayerda u? Kapotda? Kapotda petna bor ekan, ikkita joyida. 135 ming chexol. Magnetofon radnoy, mexanika. Birinchi pozitsiya bu 2 mi aka? 2. Yo 1.5 mi yo? Yo 2 bu. ABS yo'q ekan-da, o'rinishlarda yo'q bo'lmaganmi u? Orqasini bitta ochamizmi aka? Mana LT 2-chi pozitsiya. 2013-larda, значит, без ABS chiqqan 2-chi pozitsiyasi. Nimani ba'zilari ko'rganmi ABS borligini, ba'zilarda yo'q. Xo'p, avtomobilda metan gaz o'rnatilgan. 90talik? 100talik. 100talik ketadimi bunga? Ketsa kerak, 100talik. Ehe, mana katta ekan. Xo'p, zapaskalari joyida mana. Necha pul narxi aka? 7200 deyapsiz kelishamiz. 7200. Naqdga kelishamiz, variantga kelishamiz, qanday kelishamiz? Naqdga, variant. Faqat naqdga. Xarajatli joylari? 20 xarajat, op minadigan odam kerak. Shuna oladi minadi, ha? Telefon raqam 99lik 311 3911 3911 kelishib berasizda chiroyli qilib ko'rma aytgan narsa tutmas ku bularni. Bozor so'radimi naqdmi yo'q? Bozor 6600. 6600 gacha bo'lib yog'ni kelisha oladi, ha? Salomat bo'lasiz aka.
Xo'p, Nexia 3 avtomobili. Qandoq mekin vaqt iPhone 2018 yil. JK 2 svet. Qancha probeg aka? 39 ming yurgan ekan mashin. Xo'p. Ishlari. Ular hammasi normal. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Pul nech pul? 7,5 ming. 39 ming yurgan, 7,5 ming gazi propan. Pastida mana 4-chi paketli propan qo'yilgan. Nechi ming yurgan deb? 39 ming. 39 ming. Telefon. Telefon raqam. Telefon raqam. Bog'il bo'lmaydi bu. 97. 397 67 77 kraskasi bormi yo'qmi? Kraskasi bor. Qayerda? Zavod kraskasi. Yo'q, urilgan joy yo'qmi? Hammasi radni. Xo'p, Cobalt avtomobili 2019 yilda hozirroq o'zgarishlar bilan ishlab chiqarila boshladi. Birinchi navbatda pultga e'tibor beramiz. Yangicha o'sha Malibu 2 laga o'xshagan pult bilan ishlab chiqarilgan avtomobil. Xo'p, 2019 yil, metan gaz o'rnatilgan. Qancha probeg bo'lgan bunga? 30 ming yurda. 30 ming yurda metan 4-chi pokoleniya bu. 4-chi pokoleniya metanda o'rnatilgan avtomobilda kraska pitno joylari bormi? Yo'q, kraska polnoradnoy. Tonirovka ruxsatlari bilan 4-ta mexki balon, kopra balon qo'yilgan. Xo'p, balonlari yangi ekan. Mexki balon. Xo'p, tonirovka qilingan, ruxsatlari bor, pulti o'zimda edi-ku mana. Xo'p, ichki ko'rinishiga nazar solamiz. Avtomobil 30 ming yurgan ko'rsatyapti. Orqalari mana ko'rib turganingizdek tonirovkalar qilingan ekan. Xo'p, ruxsat haqida ma'lumotni o'zingizlardan so'raymiz. Ruxsati qaysi oygacha buni? Xo'p, kalitni shu yerga qo'yaman birdan. O'zi probegini ko'rsatdi. Orqasini qanday ochamiz buni? Kalitni ochiladimi mana knopkada? Narxi nechi pul buni? Narxi 9,5. Xo'p, bu 80 talik adashmasam. Tagini ochamiz zapaskalar joyida. Variantga kelishsa bo'ladimi buni? Variantga bormi yo'qmi? Men gaplashamiz. Gaplashsa bo'ladi. Narx pulga ham variantga ham zanch bo'ladi bu. Uchidan faqat 7 mingdan bersalar, qolganini gaplashamiz. Ha, uchidan kak minimum 7 ming bersa, qolganini 6 oygacha kelsa bo'ladi. Telefon raqam 90lik. 159 77 17 ga telefon qilamiz. Kimga yoqqan bo'lsa ushbu Cobalt mexanika 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Cobalt avtomatiga qiziqqanlar bo'lsa, mana 2020 Cobalt avtomat pozitsiya. Xo'p, zavod hali radnoy turibdi. Avtomobilni probegi 400 km. Jangi Cobalt avtomobil. Endi motorni ham ko'rsatib o'tsak, yaxshida baribir oladigan odam. Salondagidek yangi turibdi. Qo'shimcha jihoz o'rnatilmagan, hammasi radnoy, balonlarigacha radnoy. Primali zavodskoy diska. Xo'p, buni narxi 10800. Narxga ha bu? Variantgacha. Variantga 1 oy bo'lishi mumkin. 1 oy. Variantga yo'q, nasiyaga 1 oyga. Ha. Bo'lishi shunda. 2000 ga qolsa nasiyaga bor. Atak narx pul bo'lsa. Xo'p. Bozor so'radimi yo'qmi narx? Endi mi? Narx bo'lsa necha pulga ketadi? Dangaldi, ketadigan. Ozroqqa o'tishimiz mumkin-da. Ozroq necha pul o'sha? 11 000 mi, 11 200 mi, 11 300 mi? 11 600. Telefon raqamini aytamizmi? Ha, 99lik. 99lik 733 733 27 27
65. 65 ki telefon klaslar. 2000 nesiyaga bo'lsa bir oy geçe bor. Atak naq pul bo'lsa narxi kelishib shuroqa beriladi. Moshin qayerniki edi? Ishtixon. Ishtixoniki. Nomi olinmaganmi hali? Olingan. Olingan turib tejilgan yo'q-ku. Ha, bo'ldi, tushundim. Salomat bo'lasiz aka. Xo'p, Nexia 3 avtomobili oldimizda 2018 mi bu aka? 19 mi? 11 ming yurgan. 19 11 ming yurgan ekan. Polni navorotlar qilingan, oldilar, atishkov, ablisovkalar taqilgan ekan mana. Xo'p, gaz yo'q ha bunda? Yo'q, yo'q, 11 ming yurgan. 11 ming yurgan benzinda. İkinci pozisyon ha bu? Diskalar qo'yilgan ekan, vossen. Buna chiroyli turibdi. Balonlar yaxshi, sostanda o'rtacha. Xo'p. Qani, bismillahirrohmanirrohim. 8.5 ming so'raydi. Nasıl qilingan ekan katalogni? Qarang chiroyli. Ha, bular ham adilni qilingan. Ha. 11300 yurgan ekan benzinda avtomobil. Shu qo'l qilingan, katalog qilingan. Ishlatilgan bersa. Xrom knopkalar qo'yilgan ekan mana. Xo'p. Podsvetka qilingan. Kraskasi qayerda buni? Kraskasi bormi? Bitta eshikda pitnacha bor. Eshikda pitnosi bor? Bor. Balonlari yangi turibdi, mana taglari. Zavodskoy hali. Nech pul so'rayapmiz narxini? 8.5 ming. Oldi eshikdan pitno. 8.5. Ha. Kelishamizmi yana? Kelishamiz. Variantichi? Qilib beraman, bilasiz. Variantga ham qilib berasiz. Qancha bersa bir 3000 4000? 3000 4000 bersa, variantga kelishsa bo'ladi. Nexia 3ni aktag naq pul bo'lsa 8.5 mingdan tushib chiroyli qilib beramiz, ha? Telefon raqamini aytasiz? 91. 91lik. 192. 192. 0169. 0169.